Agarda siz travmatologik muammolardan aziyat chekib kelayotgan bo'lsangiz, biz sizga ajoyib yechim bera olamiz. Akash Healthcare klinikasi boshqaruvchi direktori hamda ortopediya bo'limi rahbari, Toshkentdagi klinikamiz asoschisi doktor Ashish Chaudhry o'z jamoasi bilan tashrif doirasida konsultatsiyalar va jarrohlik amaliyotlari o'tkazib kelishadi. Biz siz uchun ajoyib yangilikni e'lon qilamiz. Faqatgina 12-13 fevral kunlari bo'lib o'tadigan jarrohlik amaliyotlarini quyidagi narxda o'tkazishimiz mumkin. Bir tomonlama tizza suyagini almashtirish $4,400 emas, chegirma narxida $3,900. Bir tomonlama son suyagini almashtirish 6300 emas, chegirma narxida $4,900. İki tomonlama tizza suyagini almashtirish esa $7,200 emas, chegirma narxida $6,500. İki tomonlama son suyagini almashtirish esa $9,000 emas, chegirma narxida $6,900 baholanmoqda. Agarda siz yoki yaqinlaringizda ortopedik muammolar bo'lsa, klinikamizga tashrif buyuring va dunyoning yetuk mutaxassislari bilan o'z jarrohlik amaliyotingizni o'tkazing. Bunday imkoniyatni qo'ldan boy bermang. Bizning manzil Toshkent shahri Uchtepa tumani, G9A mavzesi, 1A uy. Jarrohlik amaliyotiga yozilish uchun hoziroq ushbu raqamlarga qo'ng'iroq qiling.